Voy, bu Muhammadxon do'konni бардак qilib yuboribsiz, nimalar qilyapsiz? Yangiliklar olib chiqibdi shekilli. Yangi modellarimiz chiqdi. Maktab sezoni tugadi, to'y sezoniga o'tdi aka. Mollar pol klassikalarga, ko'ylak chiroyli солидный ko'ylaklarga o'xshaydi. Mollar ham shunaqa klassika ham, pol klassika ham ketaveradi mollar kostyum. Eng qizig'ini aytaman aka, mollar nima deysiz? Terga ham sarg'amaydi, yaxshi motor. Sport klassliga, o'zi to'y sezoniga yaxshi modellar mana shular. Bu yangi model, eng oxirgi chiqqan Bu shu, oxirgi adashmasam. Chiqqani shu. Bunisi ham bor, uch xil modelda chiqdi o'zi. Shular ham sport klassiga, o'zi rosa mo'yda bo'ldi. Tegilari sarg'amaydi, garantiyasi bilan. Kelishaveradi to'y sezoniga. Yana qanaqa yangiliklar olib chiqdi? Yangiliklarimiz aka, mana ular bor. Sport klassga bu ham yangilik chiqdi. Krossovkalarimiz chiqdi sekin-sekin. Vaqt kuzgi sezonga. Bundan ham bor. Коричневый kiyadigan odamlar. Bundan bu o'sha oxirgi modeldagi. Xudo xohlasa, klientlar kelishsa, скидка qilib berasizmi? Mana shu Instagramimizga obuna bo'lishgan bo'lsa, 15% скидка qilib beramiz inshaalloh. Okalar, hammanglarni kutamiz. Bemalol kelib, o'zinglarga yoqqan modelni tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Hozir bir qator yana bir yangiliklar bilan ham tanishtirib o'taman. Qaranglar buni, yengillik sport klassika modelimiz. Подошва lari ham qaranglar, Yeva bo'ladi, yengil, yumshoq bo'ladi. Ichlarigacha натуральный teri buni. Bu yoqda qorasi ham bor, синий si ham, синий ham темный синий bo'ladi. Bu ham yengil okalar. Ust qismi замш bo'ladi, yonlari кожа. Ajoyib kombinatsiya bo'lgan. Подошва larni ham qaranglar. Bu ham Yeva, yengil, yumshoq bo'ladi. Xudo xohlasa, sifatli oyoq kiyimlar kerak bo'lsa, bemalol Amir Showsga kelib talab olsanglar bo'ladi. Bundan tashqari bu yoqda ham yana har xil assortiment, yengilliklarimiz, mana bunaqa tagi tekis modellardan ham, poshnasizlardan ham so'ragan mijozlarimiz uchun bulardan ham har xil assortimentlardan olib chiqib qo'ydik. Bemalol okalar do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.